Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Ma'lumki, ayni paytda birgina mamlakatimiz emas, balki butun dunyoda epidemiologik vaziyat hukmron va bu aholining vahimaga tushib qolishiga sabab bo'lmoqda. Yurtimizda koronavirusning tarqalishini oldini olish uchun keng ko'lamli sa'y-harakatlar olib borilmoqda. Ming afsuski, ayni kunga kelib bu kasallik jamiyatdagi eng og'ir masalaga aylanib ulgurdi. Shu bois pandemiyaga qarshi kurash bo'yicha Muborak tumanida ham bir qancha ishlar amalga oshirildi. Bu jarayonda mashaqqatli mehnati bilan xalq mehrini qozonayotgan shifokorlarimiz, ichki ishlar idoralari xodimlari, Milliy gvardiya xodimlari, harbiylarimiz va barcha jonkuyarlarimizga minnatdorchilik izhor qilgan holda tumanimizda olib borilayotgan ishlar haqida ma'lumot berib o'tsam. Kasallikning oldini olish uchun tumanning kirib chiqish joylariga bugungi kunda 4 ta karantin posti o'rnatildi va kirib chiqish uchun avtomobillar muntazam ravishda dezinfeksiya qilinmoqda. Tumanda 5 ta maxsus avtomashina orqali aholi gavjum bo'ladigan joylarda kunlik dezinfeksiya ishlarini olib borishmoqda. Mazkur tadbirlarni amalga oshirish uchun 35 ta shifokor, 70 ta o'rta tibbiyot xodimlari, 45 ta ichki ishlar idoralari xodimlari, 15 ta Milliy gvardiya xodimlari, 20 ta harbiylarimiz, 50 nafar sanitariya epidemiologiya markazi xodimlari jalb etildi. Kasal bo'lganlarni alohidalash uchun bugungi kunda tumanimiz bo'yicha barcha shart-sharoitlarga ega bo'lgan 510 ta zaxira joyi yaratildi. Tumanda 12 ta xususiy, 10 ta ijtimoiy va 1 ta ko'chma dorixonalar faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Shundan 9 ta xususiy dorixonalar pandemiya davrida aholiga zarur dori vositalari yetkazish uchun zaxirasini yaratishga safarbar etildi. Tez tibbiy yordam bo'yicha tumanda bugungi kunda 1 ta tez tibbiy yordam punkti, 2 ta oliy toifali shifokor, 20 ta o'rta tibbiyot xodimi faoliyat olib bormoqda va ushbu tez yordam punktlariga 6 dona tez tibbiy yordam avtomobillari biriktirilgan. Bundan tashqari tumanimizda bugungi kunda aholiga sifatli tibbiy tez yordam ko'rsatish uchun qo'shimcha ravishda 4 dona tashkilotlarga tegishli bo'lgan avtotransport vositalari biriktirib berildi. Muborak tumanida bugungi kunda 1 ta kol markaz o'z faoliyatini boshladi. Kol markazga yetuk mutaxassislar, tibbiyot xodimlari, psixologlar jalb qilindi. Bundan tashqari call center 24 soat ish faoliyati davomida ijtimoiy tarmoqlar orqali e'lon qilingan telefon raqamlari orqali murojaatlarni qabul qilib, koronavirus pandemiyasi bo'yicha kelib tushayotgan savollarga javob beradi va mazkur xastalik belgilari sezilgan fuqarolar murojaatlarini mutaxassislarga yetkazadi. Qolaversa, fuqarolarning mutaxassis bilan muloqot qilishini ta'minlab, ularga zarur yordam ko'rsatadi. Bundan tashqari bugungi kunda tumanimizning aholisiga 24 soat qo'shimcha ularni qiynayotgan muammolarni hal qilish uchun 4 ta sektor rahbarini telefon raqamlari 24 soat davomida ishlab turibdi. Biz fuqarolarimizni har qanday murojaatini qabul qilib, o'z vaqtida yechimini topishini ta'minlaymiz. Bugungi kunda tumanimizda kasallikka test topshirayotgan fuqarolarimizni namunalari Qarshi shahrida olinmoqda. Biz tumanimiz aholisiga qo'shimcha shart-sharoit yaratish maqsadida tumanimizga tez kunlarda namunalar olib va uni natijasini 2 soat ichida aniqlab beradigan apparatlar va qo'shimcha vositalar olib kelish choralarini ko'ryapmiz. Karantin davrida ehtiyojmand aholilarga ko'mak berish maqsadida muhtaram yurtboshimiz tomonidan juda ko'p sa'y-harakatlar va topshiriqlar berildi. Bularni ijrosini 4 ta sektor bir yoqadan bosh chiqarib ta'minlash choralarini ko'ryapmiz. Bugungi kunda ehtiyojmand oilalarga saxovat va ko'mak asosida doimiy ravishda oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilyapti. Karantin davrida aholini arzon va sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash maqsadida tumanimizdagi dehqon bozori faoliyatini karantin qoidalariga amal qilinishini ta'minlagan holda faoliyat yuritish uchun shart-sharoitlar yaratildi. Shuningdek, aholi
doimiy iste'mol mahsulotlari bilan ta'minlash maqsadida oziq-ovqat mahsulotlari zaxiralari yaratildi. Aziz tumandoshlar, qadrli otaxon va onajonlar, aziz opa-singillarim. Bugun dunyoda global muammoga aylangan koronavirus muammosini bartaraf etishimiz siz va bizning qo'limizda. To'rtta sektor rahbari shunday paytda ortiqcha vahimaga berilmasdan o'zingiz va oilangiz sog'lig'i uchun mas'ul ekanligingizni his qilgan holda o'rnatilgan karantin qoidalariga rioya qilishingizni va ushbu kasallikni bartaraf etish uchun bizga yaqindan yordam berishingizni so'raymiz. Biz esa buning uchun barcha imkoniyatlardan foydalanamiz.